Farrux'bek Saidov'ni taklif qilamiz. Marhamat, sizlar uchun. Yana bir bor to'ylaringiz muborak bo'lsin. Rahmat, avvalo, assalomu alaykum azizlar. Hurmatli mehmonlar, bugungi katta shodiyona, yaxshi kun barcha oila a'zolariga muborak bo'lsin. Sen baxtning nishonasi otasi bor koshona. Bu dunyo koshonasi otasi bor, onasi bor. Aslan, to'ylaringiz muborak bo'lsin.
qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Aslan, aslan, yurib keling. Thank you.